Ha, doda, nima bo'ldi? Ko'rmaysanmi, yangi yil yaqin, bolajonlarni sog'indim. Sani uzatganim yo'q, nevarali bo'lganim yo'q. O'shanga siqilib o'tiribman, bolajon. Dodamni ham gaplari to'g'ri, nima qilsam ekan? Topdim, dodamni NS Medicalga olib boraman. Bu yoqda bolalar ko'p ekan. Bolajonim, NS Medical shotmi? She'r berasan manga? Ginekolog. Bu yer menga kerak emas. Qo'shimchalar bor. Hassasiyati juda ko'proq. Urolog. Menga shu yer kerak. Shu yerda o'zim davolanib, bolali bo'laymi? Qorqizni qachongacha kutaman? Uni qachon yerga beraman? Kelayotgan yangi yil barchamizga omad olib kelsin.